Ana bu tipliği nasıl yani miyak giyken, yangi, miyak giy. Neç kilometrege kança rastgut giyeniniz, hamasını kursatıp buradı. Kino, yok ki klip kurup gitse bula. Burada tur, tur kılı rengi de turuptu. Zaten ki onayım kursatmaz ama varım. Sotu olsanız bula. China Motor. Assalamu alaikum hamaga. Akalar, komentariyda juda ham ko'p yozasizlar. Byudjetni narsalardan ham, byudjetni avtomobillar, byudjetni texnikalardan ham chiqaryapsizlar deb. Mana sizlarga Jack Vitor degan mikroavtobus turibdi. 13 kishilik. Bu juda ham byudjetni, narxi ham arzon. Masalan, O'zbekistonda o'zimizda analoglari, boshqa hozir любой ana bu analoglari yoki yevropaysk analoglarga qaraganda Xitoydiki arzon tushyapti va O'zbekistonda hozir ko'p juda ham anaqa remonti bo'yicha ham masalan, sizlarga optimal bo'ladi. Hozir buni ko'rsatamiz, obzor qilib, ichlarini haydab ham ko'rsatamiz, ichlarini ko'rsatamiz. Motorini ko'rsatsak birdaniga qiziq bo'ladi. Motorini ko'rsataylik hozir. Akalar, bu yerda turbo motor turibdi, Grandjet degan. Ochaylik qani. Grandjet degan turbo motor qo'yilgan. Bruzi 90 ta ot kuchli ekan. Turbosi yonida turibdi, ryadni motor qo'yilgan. Abiyom ise 2 litrlik. 2 litrlik 13'te pasajer için juda ham yaxshi. Orqasida yana bir 150'lik 200 kilolik joy bor. Bagajnik o'shanga ham joy qo'ysa, qo'yib olsangiz, chamadon boshqarsangiz, qo'yib olsangiz bo'ladi. Oldidan ko'rinishi ham xuddi ana bu Ford transportyorga o'xshab ketadi orqasida. Lekin bu kattaroq ekan juda ham anaqa yo'lnidan uzunligi ham kattaroq. Balonlari ikkalasi ham stalnoy balon qo'yilgan bu yerga. Tormozlari baraban yoki baraban mı? Ha yo diskli tormozlar ekan. İçlarini ko'rsak bu yerda narxini aytdim-a menimcha 25500 dollarga narxi iki tosalay skidka ham qilib berar ekan. O'rindiqlar akalar hammasi perforatsiya qilingan, ekokojadan yasalgan. Endi biz masalan bu yerda yashiradigan yoki ana bu qilinadigan narsa yo'q. Hammasini to'g'risini aytyapman sizlarga. Bu yerda mana qaraysizlar qanaqa sistema bor. Ko'rayapsizmi? Ochilganda o'zini podnoshkasi chiqadi. Yuring birdaniga ichini ham ko'rsataylik birdan. Akalar 12 litr rasxod. 2 litrli motorda 190 kuchli litrda. Yoki metan qo'yib olsangiz bular orqasiga hozir metan joyini ham ko'rsataman qo'yib. Shunaqa katta deflektorlar, konditsionerda deflektori bu ana bu havoni tortib olib u tomondan chiqarib beradi. Soat qo'yilgan. Bu yerda shunaqa katta kazirogi yopiladi, bu yerga ochiladi. Magnetofon, auxin, bluetooth, keyin ana bu fleshka ham qo'ysa bo'lar ekan. Magnetofon turibdi. I climate control. Qaraysiz, bir xil adashadi, climate control va konditsioner bu ikkalasi ikki xil narsa. Konditsioner bitta qo'shib qo'ysa bo'ldi, o'zi bitta bir xil temperaturani ushlamasdan bir sovutib yuboradi yoki bir qizdirib yuboradi. Al climate control o'zlaringizga kerakli temperaturani qo'yib qo'ysalaringiz, faqat o'sha temperaturani ishlab turadi. Issiq bo'ladimi, sovuq bilan farqi yo'q. Bu yerda 6 pog'onali uzatmalar qutisi turibdi. Pirovallarga chiqqanlaringizda mana shu zo'r narsa bo'ladi. Masalan, 5 pog'onalida pirovallarga chiqishda qiynalib qoladi. Ana bu qiynala. Buni ikkinchi skorosi ham masalan joyidan yurib ketsangiz bo'ladi. Lekin birinchi skorosi pirovalga yuqoriga chiqayotganda orqangizda odamlar to'la bo'lsa, yuklar to'la bo'lsa, bemalol yaxshi. Tsifrovoy tablo turibdi. Eshiklar ochiq bo'lsa ko'rsatib turadi, mana qarang. Mana ko'rdingizmi, eshiklar qaysi biri ochiq bo'lsa o'shani ko'rsatib turadi. Rasxodini, qancha kilometr yurganini hammasini shu yerda o'zidan regulirovka qilsangiz ham bo'lar ekan. Multirol, magnetofonni boshqarish uchun bu yerda turibdi. Zavod qilsak ham ana bu osongina zavod bo'ldi. Benzinda faqat bu hozir turibdi, lekin buni metan qo'ysalaringiz ham bo'ladi. Mana kattalari bu yerda Jack Sunray'lari turibdi, 21 kishilik. Bu 13 kishilik. Ularga metan qo'yilgan o'zi bir xillari metanligi narxi aytgandek 30 ming dollar turadi benzinligi. Metanligi qanchadir razinsasi bor, bir 600 mi 700 dollar manimcha razinsasi bor. Keyin telefon nomerlarini qoldiraman, o'zlarini telefon qilib gaplashib olsangiz bo'ladi. Tak, buni ko'rsatdik, deflektorlar, bu yerda deflektorlar, bardachok, narsa qo'yadigan, bu yerda ham bardachok, mana katta xolodilnik bo'lsa bo'ladi. Bu yerda ham bitta bardachok mana o'zini Jack Motors'ı, o'zini sumkasi bor ekan. Tak, o'ynasimiz ko'ramiz. Bu yerda qanaqadir abagrif, old o'ynani abagrif bo'lish kerak bu yerda. Qayerdadir knopkasi. Multirul bular aytdim-a? O'rindiqlar, hay. Sizlarga qizig'i okala orqa tomoni. Endi bari passajirlarga qiziq bo'ladi-ku. O'rindiqlar hammasi aytganimdek oldiga orqaga bo'lish kerak. Bu yerda tushunmadim salgina. Keling, bu yoqqa ko'rsatamiz. Hammasida podlokotnik bor.
hamma o'rindiqlar ekokojadan qilingan va perforatsiya qilingan. Hammasida ana bu xavfsizlik tasmalari bor. Bu yerda qo'yilgan. Mana bu yerda turibdi. Mana bu qanday rugurovka qilar? Shu oldiga orqagami tushunmam buni. Xo'p, mayli. Oynani avariyani chiqish uchun oynani sindirib chiqish uchun molotok qo'yilgan. Pardalarni yig'ib qo'yish uchun o'zini mana bunaqa ushlagichlari ham bor ekan. Qarang, qanaqa zo'r. Yopib qo'yamiz. O, bo'ldi. Zo'r. Bu tomonda pardalarni ham yopib qo'ysangiz bo'ladi. Yuqorilarda deflektor hamma pasajirlar uchun, yo'lovchilar uchun to'g'ri. O'zingiz yopib ochib qo'ysangiz bo'ladi yoki направление потокni o'zingiz o'zgartirsangiz bo'ladi, o'zingizga qarab. Yo, orqasiga o'tiramiz. Orqasida esa ikkita kolonka turibdi. Muzika, ana muzika ish shu mana bu yerda qo'yilgan. Shunaqa avtomobil balantiga mana ko'ryapsiz, ichida endi baribir tikka tura olmasam ham, lekin normal turib ketsa bo'ladi. Bu yerda nimalar bor ekan bu yerda? Agnetushitellari bor ekan, o'zini agnetushitelli bor ekan. Mana bu yerda ochib ko'rsatsak, bu yerda ham qanaqadir damkrati, balon ключ yoki yordamchisi, yoki avariyani znaki ham qo'yilgan ekan shu yerga. Yopib qo'yamiz buni. Keyin ha, bo'ldi, yopildi. Так, bu yerda ham yopamiz. 25500 dollarga. Akalar, kommentariyada yozib qo'ysangiz, qanaqa, masalan, O'zbekistonda qanaqa analogi bor shuni? Bundan arzon 13 kishilik, 13 ta yo'lovchi tashiydigan qanaqa analogi bor? Shuni yozib qo'ysangiz, keyin ko'ramiz. Так, orqa eshiklar ochiladi. Mana hammasi ochilar ekan. Bu yerda qanaqadir sekreti bor. Ikkita yonboshga ham ochiladi. Hamyonlari, har xil narsalarni solib qo'ysangiz bo'ladi. Yo, orqa ichkaridan ham eshigini ochib yopsa bo'ladi, qulflasangiz ham bo'ladi. Bu yerga chamadonlar qo'ysangiz bo'ladi. Pastida zapaskasi turibdi, farkoblar qo'yilgan. Parktronik datchiklari bor bu yerda hammasida. Masalan, orqaga yurganingizda agar yaqin qolsa, magnitofondan sizga zvukovoy signal beradi. Ana bu tsiplinasi ham mayxki ekan, yangi, mayxki. Haydashni ko'ryapsiz osongina ketyapti. Mana skorosi 2 ga. Skorosi ham xuddi ana bu Isuzuni bilasiz, Isuzunikiga o'xshab kichkinagina ixcham qilingan. Mana yurishi shunaqa, средний расход топлива qancha, necha kilometrga qancha расход qilganingizni hammasini ko'rsatib beradi. Probegni ko'rsatadi, keyin yana сброс qilsangiz bo'ladi. Mana shu yerning o'zidan yoki сброс info, осмотр неисправность shu yerda o'zidan qarasangiz bo'ladi, qanaqa неисправностьлари bor avtomobilni. Bu tomonda mashinalarni tushiryapti. Hozir bizlar nazat qilib yana joyga boramiz. Oldida deflektor, oyna orqa oynani, old oynani muzdan yoki ana bu qilish uchun. Bu yerda klimat kontrolni yoqsak, hozir qayerdan yoqardi, ismishib ketdi. Ha, mana yondi. Mana hamma joyda o'zi deflektorlar, motorchalar ishladi. Shamol beryapti. O'chiramiz yoki boshqalarini, old oynani yoki klimat kontrolni qo'ysak bo'ladi. Hop, salgina. Yurishi mana shunaqa shumi shunaqa ko'rinsa, yoki buni agar sizga ana bu qondirmasa, yana shumayizolyatsiya qilsangiz bo'ladi, lekin o'zini shumayizolyatsiyasi ham zo'r. Mana bu yerda to'r xil rangda turibdi. Zotaka uni ham ko'rsatamiz, ha, borib. Hozir ularni ham ko'rsataylik. Ha, pasal nazat qilaymi? Bo'ldi, bo'ldi. Bu ochiq, ha, zotaka? Bo'ldi. Akalar, bunisi 25500 dollar, a onisi 30000 dollar, uni ham ko'rsataylikda. Borib, qiziq bo'lishi mumkin barcha sizga. Bu o'zi 21 kishilik, motori bir xil, 196 kishilik, 2 litrli jet, Blue Jet degan motor turibdi bu yerda ham, 2 litrli. Bunda o'zi sal bo'yroq funksiyalari bor. Mana bu LED optikalar qo'yilgan, lupalik, ana bu yoritish chiroqlari, video registrator qo'yilgan, orqani kuzatuv kamerasi qo'yilgan, orqaga haydaganingizda hozir ko'rsataman.
orqani kuzatuv kamerasi va orqani registratori o'zida turibdi. Masalan, orqaga haydaganingizda yoki orqangizda mashina yurganda ularda ham zapis qilib ketaveradi. Bunda metallik versiyasi ham bor, oxirida metalligi turibdi. Bu benzinlik. I orqada 2 ta balon turibdi bu yerda. Oldida bitta balon, i yana bitta zur funksiyasi buni. Ko'rayapsizmi, o'zi podnoshkasi o'zi chiqadi bu yerda. Ichiga kelsak, bu yerda o'zi monitori. Okay, bu yerda o'zi planshet qo'yilgan, Android planshet. Bu yerda hamma narsani ko'rsatsangiz bo'ladi. Yuqori mana registratori. Bunda ham xuddi shunaqa unga o'xshab ichlari boshda bir xil, ana bu bardochoklari, skorost 6 ta pog'onalik, ruchnoy tormoz qo'yilgan. Faqat bunda o'rindiqlari ko'rayapsizlar, materiallik. Unda eko koja edi, bunda material. Endi kimga qanday qaysi biri yoqsa, o'shani sotib olsangiz bo'ladi. Orqasiga kelsak, bu yerda okay, 18 ta kishiga, oldida 3 kishiga, buyog'iga esa 18 ta yo'lovchiga joy qo'yilgan. O'rindiqlari bu yerda hammasi mana shunaqa, mana shu yana bitta qator yig'iladi yoki sochilar. Bu yerda har bitta o'rindiqqa yo'q, mana bu 2 tur amperli 5 volt zaryadkalar, USB slotlar qo'yilgan. Yuqorida deflektorlar turibdi. Mana bu yerda monitor ham qo'yilgan. Mana agar siz mana bu uzoq yo'llarga yurganingizda kino yoki klip ko'rib ketsa bo'ladi. Shunaqa avtomobil 30 ming dollar bo'turadi yoki 25500 dollar unisini sotib olsangiz bo'ladi. China Motors'tan telefon nomerlarini hammasini qoldiraman. Mana shunaqa 3 xil, 4 xil rangda turibdi. Oq, qora, seri va metal rangda shunaqa mikroavtobuslar bor. Kimga yoqqan bo'lsa kommentariyaga yana yozib qo'yamiz. Telefon nomerlari hammasi kommentariya videoning tagida bo'ladi.